yigit bor ekan, har kuni ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin oilasi bilan, farzandlari bilan nonushtani qilib ishiga borar ekan. Ishlab yana qaytib kelar ekan, ya'ni bir xil hayotni yashar ekan. Ishi ham uydan uncha uzoq emas ekan. Darrov yetib olar ekan, piyoda yurib. Bir kuni ertalab nonushta qilib, kiyimlarini kiyib, uydagilar bilan xayrlashib, har kuni ayoli uydan chiqar ekan, duo qilib qo'yar ekan. Yo'lingiz oydin bo'lsin, Alloh ishlaringiz rivojini bersin, boshingiz omon bo'lsin degan ma'noda duo qilib qo'yar ekan. Uydagilar bilan xayr xo'shlashib, duoni olib, ishga yo'lga chiqibdi. Yo'lda ketayotsa, qarshisidan bir qari odam chiqibdi. Bunga yaqin kelibdi-da, biroz egilib, "Bolam non" debdi. Yigit cho'ntagini kovlab, nonga yetarli pulni chiqarib, otaxonga uzatsa, otaxon qo'lini qaytaribdi-da, "Non" debdi. Kim aytibdi, "Otaxon, mana nonga yetadigan pul beryapman. Yoniga ozgina sho'rva olsangiz ham bo'ladi." Desa boyagi otaxon juda ham yaqin kelibdi bunga va aytibdiki, "Menga non sen olib berasan" debdi. Men juda ham tong bo'lgani uchun hali novoyxonlar ochilgan, ochilmagan bola ishiga shoshayapti uning ustiga. Lekin nima bo'lsa ham men bu otaxonga non olib beraman deb ko'ngliga tugibdi va atrofni qidirib bir ochiq novoyxonani topib otaxonga nonni olib beribdi. Yana ozgina pul ham beribdi. Otaxon boyagi yigitga yaqinroq kelibdi-da, ko'ziga juda qattiq qarabdi-da, qalbini chuqur-chuqurlariga qarabdi-da. Boyagi non so'ragan odam emas, butkul boshqa bir odam bo'lib qarabdi-da, aytibdiki, "Bir balodan qutulding" debdi. Bu gapga unchalik e'tibor qilmay ishiga ketibdi. Oradan 1-2 soat o'tgandan keyin ayoli telefon qilibdi, vahima qilib yig'lab, "Bolamizni yo'lda mashina turtib ketdi" deb juda qattiq tashvish bilan shifoxonaga borsa, bolasi nozgina tikta joyi shilingan. Keyin esiga boyagi cholni gapi kelibdi, "Bir balodan qutulding" degan. Bu bo'lgan voqea. Shuning uchun biz xalqimiz aytadi-yu, sadaqa raddi balo deydi. Ya'ni sadaqa balolarni ketkazadi, ming baloni ketkazadi deydi. Xulosa qilishimiz kerakki, bizga uzatilgan qo'lni agar imkoniyatimiz bo'lsa hech qachon bo'sh qaytarmasligimiz kerak. Avvalambor Alloh bizni hammamizni ana shunga bir qurbatli qilsin, qurbi yetadigan qilsin. Lekin hayotimizda har doim uchraydi, yo'limizda uchraydi bunday odamlar. Biz birovga yaxshilik qilarkan, eng avvalo o'zimizga yaxshilik qilayotganimizni hech unutmasligimiz kerak. Qushni qafasdan aytishadi-ku, ozod qilayotgan odam qushni ozod qilmayapti, u o'zini ozod qilyapti deydi. Shuning uchun biz kimgadir yordam qilayotgan bo'lsak, boshqa qilayotgan bo'lsak, bundan hech kibrlanmasligimiz kerak. Hatto ichimizdan, "Men mana yordam qilib qo'ydim-ku, men yaxshilik qildim-ku" deb rozi bo'lib qo'yish kerak emas. Ichida ozgina shundan faxr ham tuymaslik kerak deb o'ylayman. Ya'ni insonni o'zidan rozi bo'lib ketishi ko'p muammolarga yo'l ochishi mumkin-da, rohatlanishi, xotirjam bo'lib qolishi. Ustozlarimizning bir gapi bor edi, xotirjamlik derdi, paryostiqlar insonni kasal qiladi. Alloh hammamizni mana shunday qo'li
açıklardan kısın.